Bismillahirrahmanirrahim. Kaviye yakva fiilinden ismi zaman ve ismi makan makvan keladi. Kuchli bo'ladigan o'rin payt. Tuslanishi makvan makvayani maqavin. Ana endi ismi alat, kuchli bo'ladigan qurol. Miqvan. Tuslanishi miqvan. Miqvayani. Maqavin. Maqaviyu bo'lsa ham yana baribir tanvin holatiga kelib qoladi. Ana endi ismi tafzil. Aqwa. Kuchliroq degan ma'noni beradi. Aqwa, aqwayani, aqwawna. Quvya. Quvya. Quvyayani, quvyayatun. Shu bilan qoviya yaqva fe'lini mushtaqqotlari nihoyasiga yetdi.